Barchaga assalomu alaykum deymiz. Yangi yil yaqinlashayotgan yangi yil muborak bo'lsin butun Buxoro ahliga. Biz sog'ingan ko'plab narsalar, ko'plab ne'matlar bor. Hozir sizga Buxorolik shoir, olotlik shoir Xurshid Ne'matni bir chiroyli she'r misralari bor musofirlarimiz haqida yozilgan ushbu she'rni sizga albatta o'qib beraman. Qo'ldan kelgancha men qaylarda yuribman deydi. Mahsullashdi ko'ngil tog'lari. Qamchilaydi tepadan turib Moskvaning yomg'iri qorlari. Jonda yashar ekan-da vatan. Cheksiz ekan intizorlari. Keldi go'yo olgani xabar Moskvaning yomg'iri qorlari. Sog'inyapman O'zbekistonni. Sog'intirdi neki borlari muzlatguday shu issiq jonni. Moskvaning yomg'iri qorlari yurtingdagi xas ham bir oyday tuyiladi o'ylagan sari Buxorodan men deb kelganday Moskvaning yomg'iri qorlari bizdaylarni musofirlardi musofirning shudir xatlari Xurshid Ne'mat soyaboni she'ri Moskvaning yomg'iri qorlari Moskva Xurshid Ne'mat albatta Yurtini sog'ingan insonlar juda ham ko'p. Butun O'zbekistonda, butun dunyoda albatta uydan olisdagi insonlarga albatta sog'inish juda ham ta'sir qiladi. Ushbu she'rimizga ko'nglingizga ozgina bo'lsa ta'sir kim bergan bo'lsak, biz bundan xursandmiz. Buxoro Olot TV kanali uchun maxsus Alijon Muzaffarov Toshkent shahridan. Buxoro Olot nomeradan. Barchaga omad tilaymiz. Yangi yilni yaxshi kutib oling. Yaxshi kayfiyat. Hamdoq bo'lsin sizlarga.